Ozish uchun qaysi gormonlarga analiz topshirish kerak? Avvalo sizga endokrinolog ko'rigi kerak bo'ladi. Nega? Chunki ko'pchilik yaxshi ko'radigan kortizol, insulin gormonlarini biz vizualni qo'yamiz. Misol uchun, insulin balandligini laboratoriya tekshiruvida emas, bemorni ko'rganimizda oddiy santimetrovый lenta bilan ko'ramiz. Buni uy sharoitida o'zingizlar ham qilsanglar bo'ladi. Kindik atrofini o'lchaysizlar. Agar ayol kishida 80 santimetrdan yuqori bo'lsa, erkaklarda 94 santimetrdan yuqori bo'lsa, demak insulin baland degani. Kortizol gormonini ham avvalo bemorni o'zini ko'ramiz. Qorin katta bo'lsa, qo'llar kichkina bo'lsa, mishni massi kamroq bo'lsa, qorinda qizil bagrovый striyalar bo'lsa, unda kortizol baland bo'ladi. Shunda biz laboratoriya tekshiruviga tasdiqlash uchun yuborishimiz mumkin. Buni ham endokrinolog osmotrisiz o'zingizcha topshirmang. Qolgan gormonlarni sizni shikoyatingizni o'rganib chiqqan holda yozib beramiz. O'zingizcha pulingizni ketkazib, kerak-kerakmas analizlarni topshirtirmang.